Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, mana do'konimizga yangicha turdagi mata bloglarimizdan kirib keldim. Mana hozirlarga to'liq obzor qilib narxlarini aytib o'tamiz. Bu mata blogimiz mana Kentavr firmasiga qarashli farali varianti bo'ladi mana. Faralari mana bor, kechasi kunduzi bemalol ishlanaveradi mana. Bu mata blogimiz tortqiga zavod bo'ladi. Sizlar qiynamaydi, bitta tortqida o'taydi. Filtrlarga keladigan bo'lsak, filtrlari ham ancha arg'ina holatda qo'yilgan, masinni yoq quyilib qo'yiladi. Benzin kiran pastotlari ham ancha arg'ina holatda ishlangan, mana ko'rishlaringiz mumkin. Bunimizni boklariga keladigan bo'lsak, boklari 3 litrli benzin sig'imga ega, soatiga 500 gramdan 600 gramgacha nagruzkada rasot qiladi mana. Motorgacha o'yib yozib qo'ygan, ko'rishlaringiz mumkin, mana 1.70 da, to'liq 1.70. Karobkalarga keladigan bo'lsa, karobkalari ham o'sha katta karobkadan qo'yilgan. Oldingi mata bloklarimizga qaraganda ancha karobkalari baquvvat hisoblanadi. Mana taylarni ham ko'rishlaringiz mumkin. O'qlari ham ancha baquvvat o'qlardan, uncha-munchaga sinib ketmaydi. Bu mata bloklarimiz rollari ham uzun. Mana ko'rishlaringiz mumkin, ishlatishga qulay, skrulari ham ancha tepada joylashgan. Bunimizda mana o'chirib yoqadigan funksiyalari ham ancha temirdan ishlangan, mana gazlari o'chirib yoqadigan farali ancha original holatda ishlangan mana. Bu farali variantimizni kompleksida mana 6 qator frezasi qo'shib beriladi. Mana frezalari ham ancha original holatda qo'yilgan, ajraydigan frezadan. Xohlagan razmerlarga qo'yib 60, 70, 80, 90 gacha bo'laveradi frezalari. Baloniga keladigan bo'lsak, balonlari ham o'sha 410 katta balondan qo'yilgan. Xohlagan razmerga qo'yib ishlatishlaringiz mumkin mana bu farali variantimizni. Bu farali variantimizni narxiga keladigan bo'lsak 4,5 million so'm. Kami bor, kamaytirib qilib beramiz. Endi bu statli variantimizga keladigan bo'lsak, bu ham Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan Zubul firmasiga qarashli bo'ladi. Buning o'zi mana akkumulyatorlari bor, mana oldida bunamizni ham faralarigacha bor. Bunimiz ham tortqiga ham kaltga zavod bo'ladi. Filtrlari ham mana ko'rishlaringiz mumkin, original filtrlarni qo'yilgan mana. Bunda ham benzin kira hamma funksiyasi bor. Statorlarni ham ko'rishlaringiz mumkin, katta statordan qo'yilgan mana. Benzin boklari ham mana 3 litrli soatiga bunimiz ham 500 gram rasot qiladi. Akkumulyatorlari ham katta akkumulyator 12 amperli katta akkumulyatordan qo'yilgan. Karobkalarga keladigan bo'lsak, karobkalari ham ancha katta karobkadan qo'yilgan. Bunimizda ham rollari uzun bo'ladi mana, skrulari ham tepada qulay joyda joylashgan mana, gazlari ham o'ta arg'ina holatda ishlangan. Bunimiz kaltga ham, rushni ham zavod bo'ladi. Statorli variantimiz bo'ladi bunimiz mana. O'qlari ham ancha original o'qlardan qo'yilgan mana, ko'rishlaringiz mumkin. Sifatlar a'lo darajada. Balonlariga keladigan bo'lsak, bunimizni balonlari mana 408li balondan qo'yilgan bo'ladi, широкий balon. Bunimizda ham balonni xohlagan razmerga qo'yib ishlatishlaringiz mumkin. Razmer bo'ladi balonlari, bemalol razmerga qo'yib ishlataverasizlar. Bunimizni kompleksida mana ko'rsatib o'tamiz. 4 qatordan 8 qator frezalar qo'shib beriladi. Kompleksimizda mana frezalar ajraydigan frezadan qo'shib beriladi mana, ko'rishlaringiz mumkin. Xohlagan razmerga qo'yib frezalarni ham ishlatishlaringiz mumkin. Bunimizni narxiga keladigan bo'lsak, bu statorlimizni narxi mana 5 200 000 so'm. Kami bor, kamaytirib qilib beramiz. Optim oladiganlarga yanada optim narxlarda qilib beramiz mana, sifatli a'lo darajada mana. Manzilimizni eslatib o'tamiz, manzilimiz Namangan shahri Mo'jja Shedeyer Plaza gaz stansiyasining ro'parasida mana shu agrotexnika do'konida mana video olib bordik. Video yoqqan bo'lsa bitta like, kanalga obuna bo'lish tugmasini bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.